Hammaga o'lim bor, assalomu alaykum aziz obunachilarim. Sizlar bilan Habib Ullayev, Ulug'bek va sizlar Qafasda kanalini tomosha qilmoqdasizlar. Bugungi videoyimiz sport turi haqida UFC boksga qiziqadiganlar uchun juda bir qiziq bo'ladi degan umiddaman. Va hozir men sizlarga juda bir qiziq yangilik o'qib bermoqchiman. Mana bu Instagramda o'tirganlar juda yaxshi bir taniydi. Bu bolani topga chiqib ketdi o'zining tezligi, texnikasi bilan videolarga olib, bir musiqalar qo'yib chiqarib o'rtalanda va topga chiqib ketdi. Demak, o'qiymiz. Bu haqida Daryo uz xabar beryapti. Menni Pakyao o'zidan 20 yoshga kichik bo'lgan yengilmas Rayan Garsiya bilan jang qiladi. Professional boksning yengil vazn toifasida harakat qilayotgan Rayan Garsiya o'zining navbatdagi jangini yarim o'rta vazn toifasida WBA Super kamari sohibi Menni Pakyaoga qarshi o'tkazishini e'lon qildi. Rayan Garsiyani tanimaydiganlar bo'lsa, hozir aytgan bo'lam o'sha Rayan Garsiya bo'ladi. Rayan Garsiya aytyapti: "Mening orzuim haqiqatga aylandi. Pakyao bilan ringni bo'lishish men uchun sharaf. Men har doim seni ringda va undan tashqarida qilgan ishlaring uchun hurmat qilaman. Kuchli ringda g'alaba qozonsin", deya yozadi Rayan Garsiya. ESPN nashrining xabar qilishicha 42 yoshli filippinlik bokschi va 22 yoshli amerikalik sportchi o'rtasida jang sentyabr oyida bo'lib o'tadi. Jangni qayerda o'tkazish borasida ikkita variant bor: Los-Anjeles, AQSh va Saudiya Arabistoni. Xullas shunday. Ayni damda muzokaralar boshlang'ich pallada bo'lib turibdi. Tomonlar bu to'qnashuvga qadar bir martadan boshqa janglarda ringga ko'tarilish variantini ham ko'rib chiqmoqda. Shuningdek, jang qaysi vazn toifasida bo'lishi ham noma'lum. Hozircha hech qanday kelishuvga erishilmagan. Amerikalik jurnalist Steve Kimga ko'ra bu ism kimga ko'ra emas, ism bu. Bu ko'rgazmali jang bo'ladi. Kutib qolamiz jangini, juda bir qiziq bo'ladigan umiddaman. Men muxlisiman desak ham bo'laveradi. Demak do'stlar, hozir Rayan Garsiyani bir qisqa videolaridan qo'yib beraman. Ko'rishingiz mumkin va men sizlar bilan xayrlashaman aziz do'stlar. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'linglar, kommentariy yozinglar. Ko'rishguncha xayr.